Selam aleyküm, Celal'dan Us kanalına abunacılar, köyükeli apı singiller. Bana bugün bu videomuz mahsus Celal'dan Us kanalıya. Sizin manzilimizde ait olsak Toshkent viloyati Bekobod tumani Mavlan Hocalı'yı da maşı videonu çıkar yaptız, yakşı niyet bu için. Koyumuz dekonçilik. Dekonçilik. Yakşı niyette satışlı yolga çıkardık. Olaman deganlar, qo'yimizning soni 10 obshi 20 ta qo'y merda. Katta kattasi 20 ta qo'y. 7 tasi tuqqan inovala, mana naqa qo'zilari bor. Qo'chqar bolalari bor, so'liq bolalari bor, naqa idlibay qo'chqarlari bor. Dala yurgan, dalada yurgan qo'ylar, mana shu hammasi. Katta gigant qo'ylarimiz bor. Naqa naq bo'g'oz qo'ylarimiz bor. Gidetta bu qo'ylarimizning bo'ylari eng pasi 80 santimetr. Endi to'g'ri ichida to'xli qo'ylar var. Endi ular o'lchanmagan. Endi katta sog'liqlar o'lchangan. Bir 16 ta katta sog'liq, bir 4 ta qo'chqor var. 10 oylik qo'chqorlar. Endi mana shunaqa qo'ylarimiz bor. Kelishtirib beramiz qo'ylarimizni. Bunaqa kelgan qo'ylarimiz var. Sog'liqlarimiz var. Kelgan sog'liqlarimiz. Qo'ylarimizning narxiga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, qo'ylarimizning narxi sog'liqlarimiz 2,5 milliondan 4 million 200 minggacha sog'liqlarimiz bor mana shunaqa. Endi hurmatli obunachilar, qanday sizlarga ko'rinyapti? Mana shu qo'ylarimiz hammasi 83, 84, mana shu sog'liqlarimiz 86. Bu yerdagilar 88 santimetr qo'ylar chiqadi. Lekin ichida to'xli qo'ylar bor. Ularni men aytmayapman. Katta sog'liqlarni aytayapman, katta sog'liqlar. Hurmatli obunachilar, qanday sizlarga ko'rinyapti? Telefon raqamimiz 90-133-46-49 nomerga telefon qilib yaxshiroq ma'lumotlarni men beraveraman. Telefon qilsalaring, bo'ylarimizni qanaqasi yoqadi, qanaqasini tanlaysiz, bo'ylarini o'lchab, kelishgan narxda beramiz. Obshi olaman 20 ta, 15 ta sog'liq, 5 ta qo'chqor obshi olaman deganlarga 3 million 232 32dan 3 million 200 3 million 200 mingdan qilib beramiz. Maşınlar katta katta gegen soluklarımız var buna. Videoda kanaka görünü yaptı. Boyları 82, 83. Şunlara en küçüğüne soluklarımız. Hatay bunu tohlularda ölçenmeyken. Tohlularda ait mi yapmam? Katta soluklarda ait yapmam ben. Katta soluklar. Hürmetli abunacılar. Yana manzilimizi istatı ötemiz. Toshkent viloyati Bekobod tumanida. Mavlan Hocaligi'de bu koylar. Dehqonchilik o'zimiz chorvamizda. Naq bo'g'oz qo'ylar bor. Naq bo'g'oz. Telefon nomerimiz yana qaytarib o'tamiz. 90-133-46-49 nomerga aloqaga chiqsalaring, o'zimiz ma'lumotni yaxshiroq berib, bo'ylarini o'lchab, qanaqa qo'y kerak. 7 ta yanavola qo'yim bor. Bolalari 2 oylik bo'lib qolgan, 2 oylik 1,5. Ular yana qaytadan yana qochib ketgan. Qaytadan yana qochgan. Ular yana mart oyida tug'ib beradi. Mart oyida oxiri, aprel oyida boshiga. Telefon raqamimizni aytdik. Telefon raqamimiz 24 soat ishlaydi. Bemalol telefon qilaveringlar. Dastavkalarni kelishamiz.